Salom do'stlar, bugungi videolarda Flex bilan Steve do'stlar. Bugungi videomizda ikkinchi qismini olamiz. Beshinchi qismini. Unda biz kuchayib ikkinchi qavatini ham qurishni boshlayapman уже. Qorong'i tushyapti. Farqi yo'q. Biz quraveramiz. Uyda yotoq bor. Uxlab ol xohlasang. Bolalar, buni iltimos qo'ysanglar 100 ta layk bo'lsa yoki shu 100 ta layk, 500 ta obunachi qilib bersanglar, 500 ta mana obuna. Shuni cheater bitta qora botlar bilan o'ynaymiz. 10 ta qora bot bo'ladi. Xorobot emas, Heremon. Ha, Heremon. Har xil narsalar bo'ladi. Qo'rqinchli. Yuragi bo'shlar ko'rib bo'lsa, mayli yoki ko'raveringlar. 500 ta laykdan keyinda faqat. Yo'q emas. 500 ta layk, 500 Obunachi, ta obunachi. obunachi. Da, to'g'ri, lekin u ham juda ham qo'rqinchli. Ana videoni ko'rganmisizlar, bola? Bitta ana shu televizorda ko'rgandim, ana shundan o'g'irlamoqchimiz. Eh, do'stlar. Uyni tomini qurish bunchalik qiyin deb o'ylamagandim. Meni juda ham ko'p uylarim uxlamayman. Divan yo'q-u. Divan bor. Ko'rlarga maslahat bermayman. Chunki bu ko'r. Ko'rmayapsanmi? Pastga tushib ketdik, g'orga tushib ketdik. Mana divan. Chiq tepaga. Yet kon. Kon yet, chiq. Mana кровать. Опа. Tomlarni oldik, bu yoqqa chiqadi. Masalan, bu yerdan biz kamon yasab har xil hayvonlarni o'ldiramiz. Bu bizga baza. Unda tushdik va uxladim. Uxlab turganman, hozir uxladim, ko'ngil tushaman. Давайте endi menga кирка kerak. Oddiy кирка dan juda ham kuchli qilaysiz. Mana bu konga kirmoqchi bo'lsang, kiraver. Mana bu konga kira olasanmi? Mana bu. Mana bu. Ha. Ha, kir, kir, kir. Kir mana buni yerga. Mana shu yerda tosh kavla. Biz juda ham ko'p toshlar kavlaymiz, birodarlar. Like, obuna bosib qo'yinglar. Klashdan ham video olamiz. Faqat bitta o'zim. O'pkalamiz, lekin gapiramiz. Ey! Ey, te. Men jicha pastrog'ida konga tushaman. Bitta mana shu yerda olaver. Ay, yo'q. Eng pastda konga tushdim. Bu yerga факел kerak. Mana bu факел ni olishga harakat qilaman. Yo'q, bu факел ga tegmaymiz. Tepaga chiqaylik-da. Hop, tepaga yuribdi. Так, bizga anaqa yo'qmi? Nima? Ko'mir. Ekan-ku. Так, mana bunaqa yuraylik-da. Ko'mir yo'qmi? Hop, uyga qaytdik. Aytib olib ber. Ah, mana shuni kerak. Eshiklarni yopib ber. Mana buni ekinxona qilamizmi? Давай. Давайте unda biz mana shuni ekinxona qilamiz. Nimaga mana buni qilinmayapti? Oddiy bloklar. Oddiy bizda 7 ta xolos-ku. Bo'ldi, tugadi-ku. Hozir. Bekada kutib qo'ydik, suv olib keldik. Suv olib kelaman. Давай, kettu, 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 kettu. Senda chelak bormi? Yo'q. Necha bor? Chelak, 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 chelak. Tezroq uyga kir. Kirsangchi. Bu netda hozir yana suv olib kelasan. Ma suv olib kel. Suv olib kel. Men olib kelgan joydan tez suv olib kel. Bo'l, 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 bo'l. Suv, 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 suv. Men mana bu ekinlarni olib turaman. Kimda? Suv olib kel deyapsanmi? Olib keldim. Kir, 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 kir. Quyma aytga. To'xta, quymay tur. Quyma mana shuni aytga. Mana shu ekan? Mana shu yerga. To'xta. O, ana, cho'tki bo'ldi. Endi paqirni tashla. Paqirni tashla. Ket, paqir tashladingmi? Yur endi orqamga. Ertalab ham tushyapti. Ertalab ham tushyapti. Xo'p, mana shunaqalar to'pla. Tezroq to'plagan deganlarni to'playman. O, bitta bor edi. Menda уже ikkita. Men eski uslubda qo'llaman. Mana shunaqa uslubda qo'llasang, уже mana bitta chiqdi. Oddiy ikkita bor menda. Ko'rasanmi? Eski uslubda tushsam po'kka ham tushmaydi. O, birdaniga ikkita, uchta, to'rtta, beshta, yettita, to'qqizta. Nechta bo'ldi? 10ta. Katta ekinxona qilishimiz kerak. Da, mana shuni yana bitta. Nechta bo'ldi? Ikkita. Katta ekinxona qurishimiz kerak. Ketdik. Qanaqa qilyapsiz? Suv, faqat suv kerak. Bering menga ham berib. Yo'q, tashqariga ham qilamiz endi shu ekinxonani. Judayam katta qilamiz. Va biz yeydigan yo'q bo'ladi. Shunchaki mana shu yerga tashqariga ham quramiz. Hop, oshib qoldi, ketdik. Bu yerga qaytib kirmaymiz. Chelak olib beraymi senga ham? O'tkalamiz. Chelak. Yasadim. Mayli endi. Menda bor ekan o'zim. Ha? O'zi menda bor ekan. Qani chelakmi? Voy, o'lma, uchtaga chelak yasab qo'yibman. Ha, mayli, ikkita chelak hech kim emas. Давайте endi biz mana shu chelak. Ekinxonani men boshini tayyorlashtiraman. Endi biz ekinxonani qurishni boshladik. Mana shu yerda tanlashni boshladik. Ketib, asta lakab olmayapti. Jinni bunaqada qilmaydi, faqat suvobga bo'ldi menga. Suvobga, chumi unaqa qilmaydi. Menga undan ko'ra suvobga nimalar qilyapsan? Katta ekinxona quramiz desa, bu o'ynab yuribdi. Suv quymaydi. Ana shuni aytdigi. Yana bitta chelak beraman senga, ma. 3ta chelakka to'ldirib kelasan. Birinchi chelak, ikkinchi chelak. To'ldirib kel. Bor. Yana to'rtta bor ekan. Ashe. To'rtta bor. Ey! Давай, to'xta, qo'ymay tur. O'zi beraman. Qo'y. Men beraman. Qo'y. Keyingisi joyiga qo'y. Orqamdan ikkita u. Yana bittasi. Endi kirdi. Men hali kirganim yo'q edi. Yana olib kiray. Ha, yana olib kel. Ana Ha? ana paqirda. Ha, yur, sen undan ko'ra bor hamma chelakka olib kel. Biz shunaqa katta elchixona quramiz, bola o'ylamayman. Agar video qiziq bo'lsa, o'ynayotganlar bizga yomon Borgan sari ko'payib ketyapti. Ket qo'yganman unga. Ko'payish. Qo'y, Qancha? Aka, qo'y. Qator qo'y, qator. I? To'g'ri qolyorsun. Qo'y. Qo'ysang. Ana bo'ldi. Ekinxonamiz tayyor, lekin biz buni endi o'zi shunaqa jim tur. Bor, undan ko'ra mana yasa. Sen mana shunaqa urug'lar topib kel. Mana urug'. 6 ta bor. Ek, orqamdan. Yo'q, hozir bo'lmaydi. Yo, suvdan qilma, suvdan qilma. Nimaga? Meni yonimda qilma lekin. Bor, yozda qilmayman. Nariga davlat saqlaman. Qaysi nariga davlatni? Mana davlat. O, ana, endi olishga o'yla. Ha? Ana. Tugab qoldi bo'ldi. Ana, oldi. Ol. Ana, bo'ldi, oldi. Ha, bitta chiqdi. Bitta emas. Ana, shuncha. 10 ta. 10 ta. Bola, bugungi videomiz tugadi. Hammaga xayr, ikkinchi qismini ko'rmoqchi bo'lsanglar, like, obuna bosing.